Bolangizni so'kmangiz, duo qiling bolani. It, eshak deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasululloh dedilar yuzlaridan yog'ib nur, bolalar bu jannatning gulu rayhonlaridir. Bobom derdi, bolani so'kish asli emas ep. Jahlingiz chiqsa ayting nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng. Aslo demang o'l, la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating o'shalar. Har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar. It desangiz it bo'lib o'zingizni qopadi. Eshakdan eshak har kim o'z tilidan topadi. Bolangizni so'ksangiz podsho bo'lgur deb so'king. Olim bo'lgur, Xizrga oshno bo'lgur deb so'king. Tildan chiqqan har so'zda ma'rifat, ziyo bo'lsin. Hatto so'kishingiz ham yaxshi bir duo bo'lsin.